Assalomu alaykum, assalomu alaykum, aka ukalar. Hijoma qildik. Ayda qanday bo'lyapti, ayda hijoma? Bo'ladi, bo'ladi. Juda go'zal, ular Farhod ukamiz. Aynoya, Lenskiy rayon, Tubek. Qanday bo'lyapti massaj, Farhod? Вообще bomba. Go'zal, a? Faqat layk bosamiz. Layk, layk, layk. Ha, seni Shukr. Normal, ma'qul bo'lyapti, ha? Yo'q. Maydani. Kelsin, hammaga совет beramiz. Kelaversinlar, Lenskiy rayon, Bapesh deb. Hamma joy Bapesh, laqayim Bapesh. Hamma Bapesh. Kelingizlar. Kelaversin. Aziyadan bular tok pok qo'yamiz hali vrachkaga. Inshaalloh go'zal bo'ladi. Inshaalloh. Qanday bo'lyapti? O'ltirdi. Tok zo'r uryapti, ha? Va massajdan keyin yana ular tokma uryapmiz. Va osteoxondroz bularning nimasini jonini oladida, inshaalloh. Uryapti, ha, gurillatib. Inshaalloh qo'llaring yaxshi bo'lib ketadi, inshaalloh. Ular aynaqa ular hijoma qildik, yana peshonasidan ular shuluk qo'ydik, inshaalloh. Shuliklar mana ishlayapti. Qanday, ayna yengillik bo'lib qoldimi? Bo'ladi, bo'ladi. Normal ketyapti. Juda go'zal, ha? Hammasi yaxshi. Ha. Farhod kalyan qo'yib yotibku. Ana shu nasib qilsa, lekin o'zini kursi mana shu 7 kunda, 7 kun подряд kelish kerak. Ha, senlar endi o'zimizni xalq kelmaydi, shu 1-2 marta kelsanglar ham bo'ladi, inshaalloh. Hijoma qilamiz, shulib qo'yamiz, darrov olib taylaydi, inshaalloh. Jelkalaring yaxshi. Ana shu og'rigan tomon o'ng qo'l edi, ha? Hozir nasib qilsa. Ha. Jamoa uryapman. Ha, shunday bo'ladi. Ha, bu massaj deydi. Айнар біртен лайкты басып, гүмбірлетіп, группама группа поделиться қылыңыздар. Айналар, мына суреттерді қойып өтеміз. Мына шу айнамызды шығарған едік бір 4 күн алдын. Пулды берді. Мына шу hayvon ham pulni berdi endi. Buga nima deymiz? Buga ham предупреждение bergan edik, ogohlantirgan edik. Bir oy qarib. Video chiqqanidan keyin hali ko'tiga qalampir urganday shunday hali tizanglaydi. Hayron qolasan. O kim bo'lsang qat'iy nazarda menga farqi yo'q. Yaxshi gapmen aytamiz. Bir gap borki, yaxshi atqa bir qamchi, yomon atqa deydi, ming qamchi ursang ham foydasi yo'q deydi. Mana shuning uchun video chiqmasdan taredilaringni ko'ringlar. Men chiqdimmi, o'ylaginki, уже bu video chiqadi deb. Bilgin sen. Yaxshi gapirib qo'yganim mana o etib turib, ayna ayna deganimmi shu aynalatib uraman. Mana shu daraxtning biroviga olib kelib turib valdi jirasan. Bizniki traktor, traktorning valdi kerak emas, o'zim valim ham yetadi. Jonlaringiz omon bo'lsin, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.